ikkitaga birgalashib bittadan, turamiz ona. ikkitaga bitta. Farzi yo'q. Bo'ladi Xohlasang bo'ladi. birga bir ham o'ynab Aka o'tiramiz. birga birga kuchim yetmaydi. Qarang, men mana shu 1,5 yildan beri begoda yuraman, o'zimni maqtamayman. Biror marta lechkaga podletsiya ekran qilib odamlarga ko'rsatganman, lechkaga javob yozmagan insonman-da. Donator ovlamayman, donatorni ketidan qo'ymayman. Xalq menga 4-5ta tashlab ketadi, o'shaning orqasidan 330 ga plan qilaman bir oyda. Shartni bajarib inamga kirib. 330 ga qancha bo'ladi? 330 ga 2200 bo'ladi. 2200 dollar oylik chiqadimi? Ha, daxoti bilan shu 4000 ga boradi-da. Shu 4000. Daxot qanday? Daxot nima degani? Aka, siz qarang, bitta shu WhatsAppingizni biror narsangizni tashlang, men sizga o'rgataman. Umuman bilmayapsiz. Keyin mana bu SMS ga kirasiz, Jividani degan joyi bor. Men hozir 3 kunda 350 likka podarka o'tdim. Bu qancha pul bo'ladi? Qarang, siz endi 450 mi 460 mi bo'lasiz bari oyda oxirigacha. 500 nechigacha ham bor-da, Said Mirak, assalomu alaykum. 500 necha emas, men 1 millionga chiqmoqchiman shu. Ha, 1 millionga yoping, 1 millionga yopib ko'rmaganman, lekin menga ro'yxati bor. Ana spiskasi bor. Yo, men hozir taxminan hozir 3 kunda qancha pul ishlayapman? Ha, bitta hisoblaychi. 350 shu 330 ga o'tadi, 350 ga o'tmaydi. Mayli, ha, 330. Qancha ishlayapman? Daxotiga tegmadingizmi? Olmadingiz, ishlatmadingiz, chiqarmadingiz. Hech narsa olgan yo'q. Yo'q. Turibdi hammasi. Daxot bilan 4000 ga yaqin. 4000 dan ham oshgan. Daxotni qayerdan ko'rasiz, aytaymi? Kashilokka kirasiz. Kashilok degan joyi bor. Keyin kashilokni shunday bosasiz, chiqib ketganingizdan keyin kashilokka bosganingizdan keyin babga o'tkazasiz. O'sha yerda necha dollar ishlatganingiz, ishlaganingiz turibdi. Babga o'tkazganingizdan keyin. 3000da 3 kunda 4000 ishlayapman. Ha. Agar 350 yotgan bo'lsangiz, rostdan ham daxotiga bitta ham tegmagan bo'lsangiz, shuncha pulingiz bor. Oylik chiqarmi keyin oxirida 4000? Ko'kat. Videoshi emasiz, kimdan o'tdingiz videoshilikdan? Bitta bratdan o'tdi. Ha, bo'ldi. O'sha bratingiz chiqarib beradi oylik. 50 ga podarka ham o'tganman. Ha, hozir shu organizmdan o'tdingizmi? Ishlatmasligingiz kerak edi-da, 50 kani podarkasi ham 150 dollarmi 200 dollar bo'ladi. O'sha kuni bitta nogiron qizchaga ulanib qoluvdim, o'shanga podarka otib berdim. Otmang, ishlatmang-da, uni almashtirmay yursangiz 50 kaniki 100 ka bo'lib chiqib ketadi. 100 kadan ham ziyod bo'lib chiqib ketadi. Daxot degani pelushi yechmay tursam oxirida katta chiqaman. Ha, yechmay tursangiz daxotni o'zingizdan yechishtirib olasiz. Kuni bir haftadek yechiladigan pul bor ekan-ku. Ha, ana shu daxotda mana qarang, bir haftaligingizni chiqarganingizdan keyin kuratorizga chiqarasiz, profiliz kodini berasiz, tortadida yechib chiqarib beradi, yana qaytib profilingizni uzib olasiz. Keyin bir haftalik chiqarganingizdan keyin unga SMS keladi, podrejditni bosasiz. O'shalarni bilib oling-da, qancha dollar borligini ko'rishni bilib oling. Kashilok, keyin babga kiring. Shoshmang. Men bir haftalik chiqarib olganim. Qarang, bir haftalik chiqarib olganimdan keyin. Men misol bir haftalik 2000 dollar yig'irdim misol. Ha. O'shani chiqarmasam oyni oxirigacha kutsam. Bir umr damaj gredi degani bor. Mana shu necha yildan beri begoda yuribdi, u daxotiga tegmaydi, turadi daxot. Siz ham bosib yormasangiz, birovga urmasangiz, o'zingizga ishonsangiz, ana shu daxoti turaveradi kashilogingizda. Daxoti boyagi haftaligimi shu? Mana urilgan podarkani daxot deyiladi. Urilgan podarka ham planga o'tadi, ham bu yoqdan pul qilib yechib olsangiz bo'ladi-da. Ujani yechmasam ko'payaveraman. Yechmasangiz, masalan, bugun 100 dollar daxot tushsa, ertaga yana 100 dollar qo'shiladi ustiga. 200 dollar bo'lib turaveradi. Bitta yechib olsangiz bo'ladi hammasini bitta qilib.
O'sha narsalar siz tushunmayapsiz-da, ko'p narsani tushunmayapsiz. Yo estoy pariendo Men o'chirganingizdan keyin agar imkoni bo'lsa birortaga telefon qilib so'rang, biladigan man Rashid biladi-ku, ko't emas-ku, o'rgatsin. Men o'rgandolar bilan. Bo'lmasa qarang, menga WhatsApp nomeringizni ishonsangiz tashlang, shuncha odam bilib yotibdi-ku. İnşallah taşlayın WhatsApp'tan yaxşı düşündürüp aytaman hamma narsani. Ozi qarab turib g'ashim keldi. Bonun oz vignet qildiraman Sardordan. Ana unga tort dedim so'ki o'rganiga. Tortib turib Sardorga aytaman vignet o'rgataman vignet qildiraman. Bu yoqdan borsam ko'tarmaydi, ko'rmaydi deb. Ana shuning uchun atilga tortdim. Nimaga meni galochkam yonmagan? Hali video shu bo'lmagan siz. Hayol qarang, bir hafta bo'lgani yo'q-da sizni kirganingizga. Bir haftada yonadi, aka. Men video shu bo'lganman. Ha, bir haftada yonadi. Siz soatni ham keyin qarang, bir kunda 3 soat ochishingiz kerak efirni, kamida. Bir kunda 3 soat? Ha. Planni kam yopganingiz bilan 3 soat yop 30 soat yopishingiz kerak bir oyda efir. 30 soat bo'lmadingiz, shuning uchun planingiz kuyib ketmasin deyapman. 30 soat shunchaki ochib qo'ying, shunchaki. Ko'rinmasangiz ham, gaplashmasangiz ham 3 soat ochib qo'yavering efir. Hali necha kun bor? 10 kun bo'lsa ham 3 soatdan 30 soat ochib qo'yasiz. Bugun chiqsa nechchi? Hali 13, bugun 10, 15. 15 kun bor. 15 kunda bemalol yopib qo'yasiz soatini. Soati yopilmasa 1 soat qolib ketsa ham kuyadi. 15 gün 15 gün içinde 3 saat açsam bo'ladi mı? Ha, 3 saat 3 saat efir açın. 3 saat bir kunda 3 saat hisoblaydi begalay. Ham açmasligingiz kerak-da. Qancha saat bo'lganini men qayerdan bilaman? Vremya deb mana jividaniyani ko'rasiz-ku. Jividaniyani ko'rganda den turibdi, vremya turibdi. O'shalariga qarasangiz bilasiz. Bu yerdan ko'ra olmaysiz, o'chirganingizni. SMS-ga kirasiz. SMS-ga kirganda oxirida jividani bor. O'sha jividanini bosganingizda o'zi Amerika nechta olgansiz? SNG nechta olgansiz? Amerika ko'payib ketdi. 1 million bo'lsangiz-ku, ko'paysa bo'laveradi. Eshikni yopib olinglar. 1 million yopaman desangiz, ko'paytirib yopavering. Просто siz tushunmaganingizga ozgina o'rgatay deb tortdim. Uncha munchasi ham o'rgatavermaydi, ko'rolmaydigan ko'p begoda aka. Mayr, rahmat, rahmat. Yaxshi bo'ldi o'rgatganingiz. Men mana bu efirda ham mazaloni gaplashmaylik. Agar nima qilsangiz, WhatsAppingizga ishonsangiz, tashlang, men o'rgataman. Ana jividaniyalarni, kashiloklarni ko'pchilik bilmay turib. Meni telefonimda o'zi WhatsApp yo'qda. Ha. Hay, nomeringizni tashlang, o'zbekistondamisiz-ku? Mana shu ham soatga ketyaptimi? Ha, soatga ketyapti. 3 soat 3 soat ochib turavering shu soatini. Mana bu ochib qo'yib yuravering. Sizni 3 soat agar ochmasangiz kuyadi. Keyin esa Amerikangiz ko'payib ketmasin. Amerika, bilmayman, xayr bo'lsin. Endi 1 millionta yopaman deyapsiz-ku. 1 million topsangiz Amerika ko'p bo'lsa ham zarar yo'q. Endi bizga o'xshaganlar kam yopadi Amerika. 3 kunda 348 bo'libdi. Ya'ni 10 kun ochsam 10 kunda 1 million bo'ladi-da. Bemalol bo'lasiz aka, xudo omadingizni bersin. O'shaning uchun просто mana bu dahotlarga adash dahotni chiqarmang umuman iloji bo'lsa. Turaversin. 1 million bo'lsa opishi qancha pul bo'ladi 1 million bo'lsa? Men ana shuni ko'raman. 1 millionning nimasini ko'rsatadi. Nimasi turibdi, bor. Qarachi, bir pachka bo'ladi-da. Bir pachka bu uy onasiz. Bir pachka dana moshadi. Axot bilan pachka dana moshib ketasiz. Ikki pachka bo'lmaydimi? Bo'ladi. Efirda gaplashmay qo'yaraylik aka, shunaqa gaplarni. Bo'ldi bu. Ana shu o'z kamchiligingizni o'rgatay, admin bironta yaqin insoningizga admin bering deb
Yani şu kız yaman kaşım gibi. Ona da gitti de, onası celep degenin kaşım gibi gitti. Beni Onu doğru, da gitti beni adam doğru. yoktu. Beni doğru, Rahmat. Ula, ula, iki paçka bu sef, ula de, bir paçka olmaydı, bir paçka koplamaydı bizge. Bizge bir paçka koplamaydı, onasın sizge mi boğulup kolaman, oyge 10.000, 15.000'e boğulup kolaman bile. Kami iki paçka, iki yarım paçka, üç paçka yapıl topşum gerek mi? Bu masa kaynanam uşadı. Kaynanesinin 40 milyon karşısı olmaz ki hoşum. Ya kaynanamdan karzım yok da kaynanam uşattı. Anas bu meydi dedi. Sarıda dedi. Evolüce kıl olmayıp sen sendin dedi. Menge udar bir adı kaynanam ki. Sen dedi Ne dedi o? 10 bin dolar 10 bin dolar 15 bin dolar pul bir top yap. Dedi. Sen dedi sendin ne akı dedi. Kaynanam etti. Bu meydi sen Sarıda dedi. Normalde top sen bu meydi mi ne akı. Ki kızını vermeye koyardı. Yigirme ben yigirme bir topsam. Anonda. Tamam. Anonda baş ulan Haydi dostlar 1 milyon can kılamızat togalar 1 milyon kılamızat togalar 1 milyon busuna 1 milyon kılamızat togalar nima galiba. qilasiz buncha pulni Biz. boshi Hazırlaş yaptı. Özü nima olsa olaman önce pulu topsa bu Bigo'ya kırıp yürüyor mu? ya Hazırlaş yaptı. Onasız ki bir tek Bak o hamur bir ne kadar çıkıp 50 gitti. Madine ha Ay. onasız ki beni bilgerle bile 50 dolar pul topardım. Ne diye Yok bulamam. Burası tamam. Bir göde gelir ne neyse. diye onasız ki bir ayda Hyundai Tucson binip çıkıyorum ben salondan 45 bin dolar geliyor. Ne diye Yemeği yaşarmayayım ben. Kutakın başı ki kuyu kuyu bulsun ona indis ki. Ama 70 bin dolar 70 bin dolar gibi uyukur gibi ben. Ne bilirsin Ege. Prostan şu kapı çıkarsa adaşmayın. Kaşıyla kırıp uzun istekşir olayım. Lan oraya batır bas koyayım. Tırıçılık durayalık. Ondan sonra sizi basayım. Tuvalet öyle yapayım. Basayım. La. Bitta niyat qildim Tojikistonga. Bir yaxshi niyat qildim og'alar. Sizlardan yashirmayman. Er rahmat, tog'lar rahmat. Sizlardan yashirmayman. Tojikiston borgan paytim bir niyat qildim. Lexus olmoqchiman. Lexus tog'lar yaqinda. Shu Ne qishgacha xudo. 13 dekabr kuni tug'ilgan kunim. O'zimni tug'ilgan kunimga o'zim bitta Lexus sovg'a qilmoqchiman. Lexus. Bitta Lexus sovg'a. 23 yil chiqqan. Bitta onasini Lexus sovg'a qilmoqchiman. Nima deysizlar, tog'alar? Bir Allah yaxshi niyat qildim. Qani? Bitta o'zimni tug'ilgan kunimga o'zim bitta Lexus sovg'a qilaman. O'zimga o'zim. Sardor gangsterga deb yozib, o'zim. Qanday bo'ldi ekan? Bitta elektromobil elektr o meni opam keldi opam keldi meni opam keldi opajonim mehribonim yaxshi dam oldingizmi paka opa assalomu alaykum opajonim opajonim rahmat opajonim joningiz do'stlar, do'stlar. Ey, u avezib yomon bola emas, joni omadini bersin, lekin hamma pulini amlarga urgan, amlar yalashga saplagan, bor pulini ano qilib qaytarib donatorlarga qaytarib bergan. Avezibda hech narsasi yo'q, do'stlar. Bitta jintrasi bor, xolos. Bir xonali domda yashaydi, hech narsasi yo'q. Do'stlar, biz olatir, biz beratirmas, biz qaytarib bermaymiz hech kimga. Biz olamiz, faqat olamiz. Biz faqat olishni bilamiz. Qaytarib bermaymiz o'g'lar. Biz qaytarib bermaymiz. Kechga bitta tog'am bor. Kechga bitta tog'am bor.
Bitta onasini emizsin. Uy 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 uy. Aka rahmat, aka rahmat. Akajon rahmat. Alexis Sanchez. Tog'ajonim rahmat. Tog'ajon patsatsiya qilib qo'ying, tog'ajon. Rahmat. Ota-onangga nima qilgansan? Dadamga ham elektromobil olib berganman o'zim. Dadamga elektromobil olib berganman. Ayam jintirada yuradi. Ayamga ham jintiro berganman. 2 etajli 12 xonali uy olib berganman, katta kvartira. Yaqinda hajga jo'nataman, xudo xolasa. Alexis tog'im. Abu. Rahmat, tog'ajon rahmat. Tog'ajon rahmat, tog'ajon rahmat. Ko'rdinglarmi? Mana ko'nglim ochiqda. Ko'nglim ochiqda. Alloh beraveradi menga. Tog'ajon rahmat. Xudo beraveradi. Alexis Sanchez. Assalomu alaykum hammaga. Kechqurun haqiqiy battle o'ynaymiz. Hozir shunchaki gaplashib turibmiz. Madina ha? Siz qayerdan edingiz? Samarqand shahardan. Samarqanddanmi? Maladis, maladis. Men sizda O'zbekistonda emas deb yurardim sizni. O'zbekistondamisiz? Dompomda turmaysizmi? Kvartirada katta yonimda turasizmi? Hovlida? Hovlida, kottejda. Hozir domdaman lekin apamnikida. Sizni dom qanday ko'taryapti o'ylaysizga? Dom yorilib ketmayapti. Birinchi etajdamisiz ishqilib? 13-chi etajdaman. Tish tushib ketibman yana birinchi etajga. Alexis tog'im. Alexis. Joni sog' bo'lsin tog'a. Rahmat. Madina nechi kilo rostini ayting. Aka apingiz kelgandan keyin semizdim mana. Samarqand City'mi? Ha. Yomon chiroyli joylar, ey ko'z tegmasin. Bizga ham nasib qilsin shunaqadan uy olish, ha? Men havas qilaman Samarqand yomon chiroyli shahar. Kechasi yomon chiroyli yonatda bu men Toshkentga ketaverganda e'tibor beraman-da, o'ng qo'l tomonda borishda o'ng qo'l tomonda bo'lar-ku. Tog'ajon rahmat. Ana shu yomon havas qilaman-da, yomon chiroyli joyda, shu tomon o'ng qo'l tomon yomon chiroyli-da. Na chiroyli. Man aka 65 kilo edim. 65 kilo ham chiqmas edim. Zarinaxon, o'ylaysizga siz qarzidanmisiz? Zimlaginmisiz Zarinaxon? Bizda qarshidan ham odam bormi bu yerda? Ha, qarshiliklar ko'p. Zarina zimlagimagan o'lay. Zarinaga patchatcha bosib qo'yaman. Patchatcha bosib qo'yaman. Zimlaga patpiska bosib qo'yaman donliqchalarga. Shahr sabzi ham juda go'zal joylar. Oqsaroy. Oqsaroy juda chiroyli joylar borku. Shahr sabzi bo'rilari bor ekan. Adoshi. O'zi ko'p davlatdan qarshidan ko'p berdi. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand. Ye, Alexis tog'a rahmat. Maftunaxon, siz meni zimlaginmisiz? Sizga ham patsiyasi bosib qo'yaman, o'layjon. Ha, akajon. Meni zimlagim bor ekan, hali qo'shnim bo'lib chiqmasa edi, hali qo'shnim bo'lib chiqmasa edi, biladi. Hali qo'shnim bo'lib chiqmasa edi. Rahmat. Maftunaxon patsiyasi bosib qo'ydim, patsiyasi bosib qo'ydim. Qani qarshidan bormi yana qani? Qarshi ko'p aka. Qarshidan bormi? Jahongir supermarketi yonida turibsizmi hali ham? Jahongir supermarketi qayerda edi? Chiroyliman man debdi. Uy bila yana bitta do'ndiqcha chiqdi qarshidan. Sizga ham bosdim. Hammaga bosib qo'yavering, qarshiliklar ko'p berdi. Og'a Alexis, Alexis yozgan ekansiz, men chiroyli aytayapman tog'a, nekingizda xafa bo'lmayapsizmi? Alexis Sanchez. Menga yomon yoqadi futbolist. Alexis Sanchez bor-ku. Shahrisabzdan. Qani qani. Oppa!
Alexis Sanchez. Tağa canım rahmet. İsmi Akram şu danatırını. Tağa canım rahmet. Tağa canım rahmet. Tağa mı karşıdan mı? Ha? Akram. Ay şu bolanın ismi Akram. Karşıdan bursa gerek şu. Akram tağa karşıdan mı sizden tağa? Kariyak ya. Tağa canım mene. Mehribanım zimlegilerim kaptım. Kariyada geke Nurbek eke misiniz? Ahiles kucun ne dedi? Ben Alexis Sanchez deyimem ben. Alexis Sanchez. Sardor menge boz şahsabız deyimem. Aka siz erkek eken sizdaki erkeke boz karakter. Usak kutrok var. Bar mı? Bar mı yine karşılığıyla? Bar mı? Kanı karşılığıyla? Bar mı? Hay erkek bugün ne ki amge basat da ki herge basaylık. Paka open man. Paka open man karşıdan. Ye. Paka opa berde tipada durup diyor. Opa sizim karşıdan mı? Ya beni danatır opam karşıdan iken. Sardar ki uçuramanda. Opa. Böyle siz uçurayım ben bir gösterek bilmem ne yapmış olayım. Az kurtaraman. Timur Bey, kana opam bu ses, koşaman. Ule siz ye. Siz nişangi turas, siz nişangi turas ki sardar ki. Ben dünyanın lübocuyu da turuş ki kurubu mitada ki. Hala siz irteki Dubai'de turam ben. Hala siz irteki Kaliforniya'da turuş ki yem aklı mitada. Ule siz ye. Ve opam, peki opam karşıdan mı? Ye. Pak opam karşıdan mı? Ye mana ey meli zimlaklarım. Ey meli zimlaklarım kızlarım bor ekan. Kim ekan debman? Ye. Ye meni tavuk, ye meni opala, meni zimlaklarım bor ekan bu yerda qora ko'zlarim. Qarshiliklar ko'p ekan. Sahinaxon siz ham qarshidanmisiz? Ya ammayın omiga sizga hamma qarshidan u berdi. Ya hamma qarshidan u berdi. Ya va Danatir to'g'imim qarshidan ekan, Danatir opam qarshidan ekan. Alexis Sanchez. Bugun kechga solamanmi deyman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men ham qarshidan dedi. Ya onag'ir. Ya hey, shuncha qarshidan odam bor ekan. Ben yolg'izim emas ekan ki bu yerda. Bo'ldi, Madinaxon siz tushtiring. Men yolg'izman deb o'ylayman. Bosing. Opam bilan. Opa. Bitta gostiga chiqing, opa. O'ylaysizmi, opa jonim? Kecha yorib yubordingiz-ku. Ikkita drakon urib berdingiz-ku menga, opa. Bitta gostiga chiqing. Shahinaxon, men ham qarshidan dedi. E, astagfirullah. Shuncha zimlagim bor ekan-ku. Donduqcha qo'sh shahina bo'lmasam batchachaga. Zimlaklarim ko'p ekan u. Opam chiqasmi opam? Opani qanday topsang bo'ladi? Bitta chiqing, pak opa, bitta chiqing, ulay opa jonimga, bitta chiqing. Zimlaklar ko'p, hamma qarshilik bo'lib ketdi deydi. Ha, hamma qarshi, hamma qarshi chiqyapti. Opa, bitta chiqing. Opa jonim, mehribonim. Qani siz endi? Bitta chiqing. Opa. Sardor bo'ldi, men ham qarshidanman deyolaman dedi. Men ham qarshidanman. Hamma qarshidan ekan. Pak opa, bitta chiqmaysizmi opa jonim? Ha bo'ldi, chiqmasangiz majburlash yo'q opa. Podpiskaga qo'shing Sardor aka dedi. Dilishman. Dilishman 70. Bu ham qarshidanmi biladi? Gostiga chiqchi, dilishman degan kim? Dilishman, chiqchi bitta gostiga.
Men hamma joyiga borganman. Qashqadaryoni hamma joyiga borganman. Bitta gostiga chiqchi dilishman. Et chiqmasanglar gostini ochmay, batilda o'ynay. Chiqsanglar chiqinglar. Tog'am nishondan dedi. Ye onayni, ya gostiga chiq, gostiga beqa chiq. Yobon avrot. Ye. Men o'zimni yolg'iz his qilib yuribman, men bittaman deb. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardor, yaxshimisiz? Yaxshi. Ahvolingiz yaxshimi? Zo'r. Charchamayapsizmi? Bo'ladi, charchab qolyapman. Nimaga? Ha, o'zi aytaman. Siz qayerdan? Qarshidan. Qayerdan qarshi? Qarshini qayerdan? Yangi bozordan. Ye, kecha yangi bozor. Kecha yangi bozor dedim men. Yangi bozor emas, ana bu nima bo'lki, 3 ta it salni. Ye? Shu tarafdagi domlada. Yangi domlada. E? Ismingiz kim? Guli. Necha yoshdasiz? Voy, bu sizdan kattaman. Ha, necha yoshda? Sizdan kattaman-da? A, mendan hamma katta bu yerda, men 2003 yilman. 96-sizku, aldami? 96 emasman, e, toba, u yer yo'q, qarz bormi? Yo'q, e. Qarz bormi, e? Man ko'p anoq qilib ko'raman-da, man zemlakim bo'lganiz uchun. Aha. Battlar har doim tomosha qilib turaman. Kecha ham kechasi bilan ko'rdim, oxirigacha ham. Kecha rekord qo'ydimmi? Begalayapti rekordini qo'ydimmi? Ko'rdim, ko'rdim. Rossa odam ko'p-ku. 10 kami, 11 kaga chiqib ketdi-ku. 12 ka bo'ldi, 12400 ta bo'ldi. Hech qanaqa ko'rmaganman hali Bigoda buncha odam o'tirganini hech ko'rmagancha dedim. Nima, necha yoshsiz? Necha yoshsiz? Yasdan kattaman Sardor. A, xo'p, mayli, necha yoshsiz? Voy, xudo, 30. 1930 yilmisiz? Yo'q. 30 yoshman dedim. 30 yosh necha yosh bo'ladi? Hisobla. E, necha yosh emas, nechinchi yildi? Nechinchi yil bo'ladi 30 yosh? Nima qiling? Hisoblab ko'ring. Hisoblolmayman, men maktabda o'qimaganman. Ebe, xudo. Men faqat tursanashni bilaman, xolos. 93 bo'ladi, ana yozishibdi-ki. Voy, ammangizni omiga sizga chirib ketibsiz-u. Ebe. Dala zimlaka shunaqa gapiradimi? Tovba, chirib ketibsiz-u. E, tovba, kapotlar putunmi, orqa oldi buferlar putunmi? Xudoga shukur, xudoga shukur. Udar yemaganmi, radnoy kraskami? Yo'q, xudoga shukur. Radnoy kraskami, radnoy kraska? Radnoy hammasi. Unda yaxshi, unda eskirmagansiz. Unda yaxshi, unda yaxshi. Na. Oldi motorni holati qanday motorni holati? Qizimaydimi, yoqpoq emaydimi? Jinni. Bitta kamerangizni ochingchi, bitta kamera. Semiz emasmisiz? Damasga o'xshamaydi. Yo'q, ne. Na, ya. Qarang, siz hozir ham nishondamisiz? Men hozir Danli Moment vokzaldaman. O'zimiz vokzaldan? O'zimizda vokzaldaman. Domladami? Domdaman, ha, domda yashaymanu. Menda pul yo'q, buna katta. Manga qarang, kecha hovlidaman, hovliga chiqib yuruvdingiz-ku siz. Batil o'ynaganingizda. Xuddi mana shunaqa joyda yotuvdingiz-ku. Qayerda yotuvdim? Ha? Chiqdingiz tashqariga, tarelka olib keldingiz, chiqib ketdingiz. Ana shu tarelkani sindira olmayapman-e. E, asfalt. Uni urma, man kecha uribsiz o'sha kuni ham o'sha tarelkada вообще bosh og'rimaydimi? Jinni bo'lib qolmay, yana urib. Bitar roz. Semiz emasmisiz? Yo'q, e, astag'firulloh deng. Necha kilosiz?
Ben kilonu bilmiyorum ama torturup ne yürümeyim ha kilonu. Demek siz kilom kilim. Dede bulumsuz gayet. Ya. Simiz uleyger. Kuyunu menedi simiz. Kuçada simiz kızı. Ha işte. Keçem kuruturdum. Etken yaparız işte tuturdum. Simiz men. Dede TikTok'tan beni kurgansın mı? TikTok'ta yürgen petler mi? Kurgenman kurgenman. TikTok'ta hem kurgenman. Hatta kız da Rosa Sukyan idi. San Petersburg'daydı. Zimlagimiz bulup çıktı da. Zimlagimiz bulup çıktı. Karoçi. Ona heykelde, ona heykelden bekkaça, bana ge Targovka soğut geçe, pişkin bana ge yul boru, bana ge yaltırak yul. Yonup duradı yul. Yonbos bana su bor. Uşağdan keli vurdum. Bitti kız şunu utup gitti de, yonumda indi ikide akrani gemem borda, burasım yürüyüşte korkamadı koca da. Gen, şuna keli oturdum, bitti kız ne karap koldu da. Benim şuna karap koldum, karasam çıraylı kız eken. İyip bilet dedim. Şuna tohtap kaldım. Yürüp, yürüp gitti de. Şuna orka geçti. Şuna karandı. Ha dedi. Ağzı su aktın mı dedi. Menge karar. Şuna diyar dedi. Men ettim. İyi dedim. Menge bu ne diyar? İsizden çıkıp kaldım mı dedi. Men dedi. Rosa kurla gensiz. Rosa üstümden kül gensiz dedi. Karan kane çıralı kız eken mi? Simiz de gensiz telefon dedi. De. Şunu gapır ölmeye kaldım. Peterburg'deyken de o kız. Men ettim. Kızlar çıksın. Kızlar çıksın. Gostimge kızlar çıksın dedim. Çıkıp aldı. Çıkıp ogandan keyin şunu kurtardım. Qayerdan siz dedim aytmadı. Qizmisiz, ayolmisiz desem, bitta farzandim bor. Turay o'naynis sizga faqat qizlar chiqsin ko'dib tushirib tayladim da uni. Ay, unchalik masta endi, to'g'ri. Ayollar, shuni hurmat qilasizmisiz? Yo, ayollarni yaxshi ko'raman meni. Ayol qizmi nima ayolga kiradi bari bunaqa masta endi. Kim bo'ldi zimlak ketgan u opish hamma. Umrimda ey, meni eshiting gapimni oxiriga. Umrimda bironta qizni quchoqlab ko'rmaganman. Ha, xudojon. Quchoqlab ko'rmagansiz? Rostda. Ey, to'g'ri. Bironta qizni quchoqlab ko'rmaganman. Odam gapirtirishga majbur qilmaysan. Er, ya'ni mana gapiring mana. Qunduz amaki ertaklari deyishyapti, ko'ryapsizmi? Shunaqa Qunduz amaki ertaklari. Meni ko'ramanda. Ular ko'pki YouTube'dan shunda videolarni ko'rganman. Shirin bilan mushukcha meni majburlamoqchi bo'lishgan. Shirin bilan mushukcha degan qiz bor-ku, meni majburlamoqchi bo'lishgan. Bittasi Qozog'istondan kelmoqchi bo'lgan, bittasi Toshkentdan kelmoqchi bo'lgan. Men qochib ketganman ularni kelishini tushunyapsizmi? Shu bittasidan kelaman deyotdi, ko'rishaman deb keldimi, kelmadimi shu? Keldi, men qochib ketdim. Qanday qochib ketasiz? Sizni deb kelasiz, qochib ketasiz. U qarshiga kelgan vaqti men Toshkentga ketib qoldim. Men Toshkentga ketdim. Ay topdim, men borib zo'rlayman deyapti. Ya, astagfirullah. Kecha qizmi shu? Na, kechagi qizim. Bloklaylar, isqirtdi. Kechagi qiz bilan. Bloklaylar shuni. Mana shu opamga bitta moderator beray. Meni opamga bitta moderator beray, meni jangchimga. Hech kimga berganim yo'qman moderator. Meni bugundan boshlab rektorlik unvonini mana shu pak opamga beraman. Ketdi. Mana opa. Mana birinchi samurayim bo'ldingiz opa siz mana. Hech kimga berganim yo'qman. Bu sardorni navbatchi gapi. Birinchi mana jangchi unvonini opamga berdim. Bizni qo'mondonimiz bo'ladi do'stlar. Xuyyet qilganingni tilingni uzadi mana. Pak opa o'zimizni opa sardor deb yozdilar. Biz opa deydi, yalang oyoq, seni opang yo'q bu yerda, yopdi emas. Hamma opalar meniki. Hamma tog'alar ham meniki. Bloklaylar shuni. Yalang oyoq bular yo'qmaysan. Bor ket. O'zi kecha shu opa jurosa ko'p urdi, shu. Yo, top birda turdi opam. 10 ka urdi ikkita. Bu opa kim? Jem o'zmi kim? O'sha kim? Roma. Ikkita. Nasib bo'lsa Begolayevda hamma tog'alar bilan, opalar bilan tanishganimdan keyin bitta qarshigacha. Oy, mana assalomu alaykum. Oshin opam keldi. Oshin opam keldi. Opa, qandaysiz?
Opalarım ham ko'p meni. Anaki. Aksellis. Aşkşı hem kubukum bulan vakalara padar kutlasın. Rahmet toğu. Zimlagim eken toğu. Alexis Sanchez. Toğu rahmet. Habibi hem keladi hala. Habibi hem keladi dostlar. Mende meni donatorlarimni toplarimni faqat qizlar turadi. Qizlarga qiziqib tog'lar ham bosaveradi-da. Donator qizlar ko'p bo'lishi kerak. Mana bunchalik odam bo'lib, bunchalik batirlar qiziq bo'lmagandi-da, lekin bo'lapti lekin konkret. Meni TikTokda hozir bosaman, to'g'ri. Meni TikTokda Habibi degan donatorim bo'lgan qiz bola 3 yil donatorlik qilgan menga. Hozir Begolevga ham yaqinda kiraman deyapti. Xudo xohlasa faqat mana shu topimizda chiroyli qizlar turadi. Ularga qiziqib tog'lar ham soladi, zo'r bo'ladi. Qizlar turadi faqat topimizda. O'shing degani erkakmi, ayol kishi ekanmi? O'shina men aka deb yurgan ekanman, u ayol kishi ekan. Aka deb yurgan ekanman men. Battle o'ynay, do'ndiqcha keyin gurung qilamiz, a? Ha, mayli Sardorjon, sog' bo'ling. Ulay sizga 93 yil ekansiz, ko'zingiz baribir chira boshlayapti, ehtiyot bo'ling. Matarqani o'ylab to'kib qo'ymang. Amirzatir balolarda asrang. Boyagi tarelkani urib miya zano bo'lib qolmasin. Yaxshi yog'lardan solib yuring. Sizga bir maslahat beraman. Motor moylarda ichida eng zo'ri Wolf degan motor yog'i. O'sha motor yog'idan solsangiz, motoringiz eskirmaydi. Boshqa yaqilasiz. Tushundingizmi? Motoringizga o'sha yog'lardan solib bering, tushundingizmi? Motoringizga, tushundingizmi? O'sha Wolf degan yog'lar faqat bizda bor, qolganda yo'q. Qolgan masla sot almashtirayotganlarda yo'q. Maslaga ehtiyot bo'ling, maslaga. Davlat sog' bo'ling. Rahmat, xo'p. Tabata solaylik, mana sizga. Tabata solaylik. Hech kim yo'q efirda. Hech kim yo'q efirda. Efirda hech kim yo'q, onasini emas. Bu kim edi mana? Yalmog'iz. Yekute. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kamerangizni oching, ulay sizga. Kamerani o'chiring. Menga hurmatsizlik bo'ladi, kamerani ochmasa. Men ochib ko'ring. Ko'ring, ochib ko'ring, qilavering. Yotganimda sochlarim. Yotganingiz yaxshida, yotganingiz. Oching. Oching. Ochmaysizmi? Ochingda shunday. Bizgaltirizni ipi temirdanmi? Bizgaltirizni ipi temirku. Sardor aka. Gapirmang. Nega gapiring? Temiru temir bizgaltirmi bu? Demirmasin, anaqa, toshi. Toba. Qayerdasiz? Andijondan. Andijondanmisiz? Manades, vodiydanmi? Necha yoshdasiz? 19. 19 yoshda? Qo'yasizmi? Yo'q, e? Qani bir kamerangizni oching-chi. Jinnimisiz? Nima qariga o'xsharkan? Qani bitta ko'ray-chi? Bitta ko'ray-chi. Qani? Nimaga Andijonning qizlari bunday chiroyli? Siz Men Sirdaryoliman. Namanganlik. Namangandanman. Namanganning qishlog'ida turaman. Namangandanman.
Yakın mı sen yakına? Alo. Ha? Namanganda qayerdasiz hozir? Namanganda hozir Jarqo'rg'ondaman, Jarqo'rg'onda. Qirg'ondaman men. Qayerda? Qirg'onda. Yomon qiz ekansiz, men uyalib ketdim. Men qayerdaman desam, sen shahardaman deyapsiz, ulay. Onangizki. Алло. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Камераларыңызды ачып гапирлар, хурматли мужоз. Камераңызды ачып гапиринг. Ам камераны ачады жалаплар. Е, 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 сөкмәң, е, астапулла, астапулла. Йо, мен бу кам личке фу комментарий языпты-ку, шуларны нима кылыпмын? Endi ularni o'qisangiz bu yoqqa chiqmangda, bitta kamerangizni ochib, Malikaxon, Malikaxon. Biram go'zal, biram go'zal. Dunyoni sizni go'zalligingiz qutqaradi oxirgi zamonda. Ko'z tegmasin. Kamerani ustiga bosadim men bu. A men begolayaptim. Assalomu alaykum. Ya. Ammangizni omigasizki. Qotdi qoldi men kamerani ochganimda. Ket, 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 ket. Ket. Ket, ket. Kita. Kita. Transformatorga o'xshagan ekan bu opa biladi. Ye, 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 ketinga opa. Ko'nglimizda aynitdi-chi opa. Voy, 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 Malikaxonning go'zalligi dunyoni qutqaradi. Malikaxonning go'zalligi dunyoni qutqaradi. Qayerdansiz Malikaxon? Namangandan. Yes, sizam nima zimlaginmisiz? Namangandanman, Namangandan. Men ham Namangandanman, o'yin lakatsam. Qashqadaryodan. O'y lakatsamga qarang, bitta ushlang mana profilimni, bitta ushlang, lakatsa yana Namangan O'zbekiston turibdi, ko'ryapsizmi? Meni chiroyliligim dunyoni qutqaradi, meni chiroyliligim oxirgi zamonda dunyoni qutqaradi. Mana shu yuzim dunyoni qutqaradi, ishonaveringlar. Siz necha yoshdasiz? 18. 18'da. Maktabda yaqinda tugatdingizmi? Nima ish qilyapsiz hozir? Ovozim nima? Qotib qolyapti, internet yaxshi emas menda. Yaxshi, internetingiz yaxshi-ku? Yaxshimi? Aha. Yo'rasan 8 nima pastdagilar nima deyoshyapti? Yo'shvor, yo'shvor o'tdi, ular yo'shvoratdi. Ye, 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 banditga so'kinmang, hazirlashdim banditga, bu yerga chiqing. Banditga bitta go'sht taylang, ular sizga hazirlashdim, ey. Banditga bitta chiqing. Bitta chiqing banditga, ular sizga, ye, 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 ular sizga. Banditga ham bu yoqqa chiqing-e, go'stiga sizni kim tushiryapti? Onasizga qo'lni chopaman, tushirgan. Qo'yit qilyaptimi demak? Siz tushirdingizmi banditgani? Yo'q. Probegiz nolmi, probegiz? Kuzuplar hamma joy sog'mi, radnoymi? Nima? Tushunmadim. Motor hadoylar hamma joy zakonmi? Salonizga hali kim o'tirmaganmi? Yo'naq gaplashdim. Leonis, ulay sizga qo'tog'imga so'kyapsizmi? Amxon, so'kinmang. Saloningizga hali hech kim o'tirmaganmi dedim saloningizga. Yo'q, jinimsiz. Orqa mesdagi ham, oldi mesdagi ham hech kim o'tirmaganmi? Yo'q, anaqa emas, jinimsiz. Ya ya ya. Siz bola bilan gap. Yo'q.
Motorsan. Bilen. Hazırlaştım, ey hazırlaştım. Hazırlaş hep ben. Johnny sağ olsun, hazırlaş hep. Kuz değmezsin, Malika Han çırağlı kız ekensin. Johnny sağ olsun. Ve aşağıda ne? Nasılsınız siz? Selamun aleyküm, yaşasın. Aşağı alalım. Ve akar zor musunuz? Nasılsınız siz? Zor musunuz? Ne mi bugün bu bala ki? Bu bala sadece 13 yaşta. Yürümeye de sudur gibi biri yaptı ağzıma. Doğal atış gitti, yordam. Sonra biraz sıma, eferiz de doğdum. Değilmez. Ana. Oo, ana. Altı örneğim, şakalı. Ana, nasıl? Kayadan söz. Andijon shahar. Manadır, manadır. Operasyon kısa yakışı burası mı? Yo, operasyon az. Bu bola doğalan, üç ayda bir doğalan tamam da. Liçinyeli alıp, şimdi ben yetelesem yürü yaptı, sudur gibi bir yani için yine de yürü olmayı kaldı. Halkımız mehriban. Bir de kartaj bursa, ayetin, eğer hımar kılışkayın sonra bursa, oradan beradı. Kartaj bu mu, kartaj? He. Ayetin kartaj bursa, ayetin. Kartaj. 86-00. 86-00. 12-04. 33-21. 62-42. Abdullah ve Muhire. Kul çıkan kuruna mı? SMS geldi. Ayet turuyor. Bana dostlar yordam bir mahcup bu geldi bu sen. Bilasılar İhsan'da mukafatı İhsan buladı. Yordam bir mahcup bu sene. Bitti yordam kılı var iyiler. 5 minut güne. Ayet turuyor. Ayet turuyor. Kaytarın bir şey yapıyor. 86-00-12-04-33-21 62-42. Abdullah ve Mahira. Kaysı bank? Hamkor bank ekem. Humo mu? Uskart mı? Uskart. Uskart ekem oğlar. Kim yordam bermoqchi bo'lsa, bitta yordam berib yuborsanglar, Allohdan qayta qaranglar, bola chaqani chiroyli. Rus deymiz. Yordam berasizmi? Ana qaranglar, bitta chiroyli bola chekan, bitta yordam berib yuborsanglar, do'stlar, kimdir qo'ldan kelsa. Ana kimdir imkoniyati bo'lsa, bitta yordam qilsanglar. Kartani qaytarib turing, birikta akalarimiz tashiman deyshapti, so'rab turishibdi do'stlar. 86-00-12-04-33-21-62-42. Ana. Abdullah va Mohira. Aldamayapsizmi, ish qilib mashinangiz emasmisiz, siz kimi bo'lasiz bu bolachani? Onasiman. Aniq onasimisiz? Aniq. Alhamdulillah, onasi ben. Ko'pda aldayotganlar ham ko'pda. Shuna bolachalar chiqarib olibdi-da. Kim gaplashmoqchi ekan menman? Qayerdasiz siz hozir? Dunyo narigi chekkasidaman, narigi dunyodan telefon qilmoqman sizga. Nima qo'rqasiz anu yashash joyingiz aytgani? Qo'rqaman-da. Yo'qotayotgan narsam ko'p. Yo'qotayotgan narsam ko'pda meni. Voyey, sizni boyligingizga kim olib ketadi borib? Men hali o'lishga boylik qilaman, yaxshi qiz. Siz 2003-yilmisiz rosta? 2003-da mana. Xo'p.
Ya mana opam keldi, opam, Otabek Ehson opa, o'zingiz tushib ketdingiz, men sizni tushira olmadim opa. O'zingiz tushib ketdingiz. Kim men bilan ko'rishmoqchi ekan? Bilmayman, yozdi-yu boya bitta bola. Sen bilan realni ko'rishmasak bo'ladimi deb. Asl basharasi qanaqa ekan? Yuzim sanikidan teppa-tekis, ishon. Prosta effekt qo'yganman, sababi men umuman bo'yamayman. Hali 17 yoshman. Neyma? Şunçun kop yapırma. Şun bir adam yok bulun. Emeziz ki. Pastak odumlar çökmeyin. Halk, bu halk. Ya, benim halkım. Kutam mı çök yapsın? Çık olup bir adam odumlar da çökmeyin. Nakhve. Ya. Bir yerde dururken hamma benim. Ya, benim boyunlarım benim. Ciger kuşalarım benim. Pastaga odamlar tukkani tilini chopamiz. Dushmanga o'lim! Sukmaylar onasin sizga meni o'yinlarim. Nechqasin sukmanlar?